Совершенно. የተደረገ 3 yil, 4 yil bo'ldi-ku. 3-4 yil bo'lib qoldi. 2020. Ko'milganim yaxshi edimda. Ha, yaxshi edingiz, o'zingiz kirib chiqardingiz. 3 yildan beri yutib Ha, qoldim. shunday. Nimadan keyin shunday bo'ldi bu? Asabdan bo'ldi. Mana bunaqa mana shunday qo'lim ochilmay qoldi. Qisilib qoldi. Keyin shu 1,5 yil bo'ldi, ta'siri qolib ketgan. Shu 1,5 yil qoldi. Ha. Yurardim, bir vaqt ostida yurardim, bunaqa qilib turib. Behassa yurardingiz. 1,5 yil ziyodroq bo'ldi astaga ketganiga. Qanday yotishim kerak? Pastga qarab yotishingiz kerak, bosh bu yoqqa yonbosh, yonbosh qiling. Sekin oyog'ini bu yoqqa surasiz keyin gavdangizni. Buni qilyapmiz. Bu yerga qarab yotaman. Ha, yerga. Qayta tomga. Qoch. Pastga qaraysiz. Sen meni ham ushla. O'zingiz. Yana keling turib. Endi o'zi eshitmadi endi. Mayli, Ha, Mavida bormi, Mavida? Keldi-ku. Kecha keldi shular qatori nari beri. Ha. Sizga kelgan shu. Shu kecha ko'rindi, bundan boqyapti u. Shunday o'tirib tag'in bitib o'tirgan ekan. Hali dasturxon stolim yo'q. Keyin meni ko'rgandan keyin men mashinamdan borib shunday to'xtadim, keyin shunday shunday desam, keyin aka dedi, tam turib ketdi-da. Bundan boqyapti u. Qayerdan narida u? San'at. Ha. Eri bilan keldi, eri bilan. Ha. Shu Ular Rossiya. keldi. Ular. Shu Mavida Rossiyaga borib yurgan Rossiya. Ha, Rossiyaga E, bordi. bo'ldi. Ana shu Xotini gavdaliroq, eri ariq. ariq. Yerini ham buklanib kelgan. Birinchi eri kelgan u kishini. Eri Moskvaga ham qilmagan ish qolmagan, bu yerga kelib nimalar deb qilgan. Yani shular Bir zakon marta keldi, ikkinchi marta kelmadilar, ammo keng degan unga. Yo'q, ikki marta kelibdi. Kelganmikan? Zo'r, zo'r Shirin aka, yaxshi asraydi, bo'ladi. ne qildim dedi. Ha, pochcha. Shirin yaxshi bo'ldi. Ha, buni opam bunga katta u. Endi turingchi, bitta ozgina yurib ko'ring, keyin davomini ko'ramiz. Shoshilmang faqat. Bilmas qandayman? Yaxshisiz. Qo'lni beldan ol, yonga qo'yib ol, mana shu gavdani ko'tarib ol mana shunday. Yuring. Endi orqaga qaytib ol. Horat yo'q lekin mana horatam bo'lyapman. Qara. Ana. Xudoga shukur qilish kerak. Ana, gavdangizni ko'tara olyapsiz. Ikkita qo'l o'ynaydi. Men fermer degan kishi fermerda shunday yuradi. Shoshilmang. Mayli, bitta qadam ko'p tashlab qo'ying, mayli o'tiring. Man qo'lim bilan ishingiz bo'lmasa, Bo'lolmay. qo'rquv kuchlida, ko'ryapsiz. Qo'rqaman-da. Siz hozir mana o'zingiz yurdingiz-ku hozir. Lekin qo'rquv turibdi yuzingizga. Yiqilib qolaman deb qo'rqaman-da shu. Qo'rqmang hech narsadan. Hech holatda yuring. Qo'rqmang. Qo'llaringizni ham bunday ko'tarib ko'ring birdan. Oldin qanday edi ko'tarish, hozir qanday? Kiymasdi-da qo'lim. Hozir kelyaptimi? Ha. Bemalol oldiga, orqaga harakat qiling. Qo'rqmang hech narsadan. Faqat shoshmasdan yuring. Yursamchi. Mayli, o'zingizga qanday qulay shunday yuring. Mayli. Chunki nevara ko'p ko'targanga o'xshaysiz-da. Nevara.